Assalamu alaikum aziz dostlar, aziz muhlislar. Mana ko'rib guvoh bo'layotganingizdek, hozir Qo'shtepa kanali mana ishlanyapti. Boshi bu Qo'shtepa kanalining boshi. Endi bir jihatdan aytadigan bo'lsak, bu boshlanish qismida mana bu Qo'shtepani Afg'onistonni mana shu Kaldor tumani Qunduz viloyatiga yaqin joyi, mana shu yer. Shu yerdan Qo'shtepa kanali ishlanishni boshlagan. Aziz do'stlar, Qo'shtepa kanali haqida to'xtaladigan bo'lsak, ushbu kanal 285 km uzunligini tashkil qiladi. Bu 3 bosqichdan iborat. Birinchi bosqichi yakunlanish arafasida turibdi. Va ikkinchi bosqichi bo'lsa, boshlanish arafasida turibdi. Aziz do'stlar, ko'plab ommaviy axborot vositalaridan eshitamiz shu Qo'shtepa kanali haqida qarshi fikrlarni bildiryaptilar. Aziz do'stlar, endi Afg'onistonni bir jihatdan oladigan bo'lsak, hamma bilib turibdi, Afg'oniston 43 yildan beri urush girdobidan yonib, siyosat girdobiga tushib qolgan Afg'oniston juda bir katta qiyinchiliklarni boshidan o'tkazdi. Endi mana ozgina fursat bo'lib, mana shu bir tinchlik qo'liga kelib, Afg'oniston mana shu daryo, mana shu daryoni qozish ishlarini boshladi. Ushbu daryo plani esa 50 yil oldin olingan. Lekin 50 yil oldin olingan bo'lib, urush, janjal, har siyosat nimalari bo'lib o'rtaga tushib, shunday bo'lib qolib ketgan. Mana hozir kunda bo'lsa, ushbu daryoni qozish ishlari boshlandi va birinchi bosqich ham yakunlanayapti. Ikkinchi bosqichga harakatlanyapti. Ushbu daryo Afg'onistonning bir kelajagi bo'lib, ko'rib turibsiz, Afg'oniston qancha urushdan darbadar bo'lib, urushdan qiynalib, shunaqa bir azoblarni ko'rdi-da. Endi ozgina shoqqacha Afg'oniston Omdaryo suvidan hech qachon foydalana olmagan. Lekin Afg'onistonning ham haq huquqlari bor daryo bo'yicha. Daryodan haq huquqlari bor. Ba'zi bir kanallarda shu ko'rdik, Afg'onistonni mana shu daryo masalan o'zini o'zi ta'minlash uchun harakatlanyapti, lekin ba'zi bir yerlarda eshityapmiz, unga juda qattiq qarshi turishyapti. Endi azizlarim, aziz do'stlarim, Afg'oniston qachongacha xalqqa qaram bo'lib yashasin? Juda bir qattiq qiyinchiliklarni boshlamizdan o'tkazdik. Buni tushunasizlar degan umiddamiz. Endi bu Amudaryoni hamma suvini Afg'oniston oldi degani emas, bir ozgina suv biz tomonga qaytishi mumkin. Bu Afg'onistonning kelajagi bo'lib, biz aman shu o'zimizni o'zimiz ta'minlaydigan darajaga yetolarmizmikin deb o'ylaymizda. Nimaki Afg'oniston hamisha har doim bitta davlatga qaram bo'lib kelgan. Agar bir urush, janjal bo'ladigan bo'lsa, ular darvozasini yopib qo'yadi, Afg'onistonga bir katta qiyinchilik bo'lib qoladi. Undan keyin narsalar yuqori bo'lib, bunaqa narsalar bir qiyinchilikka giriftor bo'lib qoladi. Shu o'zini o'zi ta'minlash yaxshi emasmi do'stlarim? Biz mana shu qancha yildan beri mana shuni amalga oshirib, endi shuni yo'liga tushdik, lekin unga hech bir davlat, hech bir nima qarshi bo'lmasligi kerak. Biz suv miqdor darajasida olyapmiz xolos. Suv hammaga yetadi. Suv unday biz hamma suvni qaytarib oladigan darajaga bormaganmiz. Bir ozgina suv bizga tomonga qaytadi. U ham bu mana qishloq bu narsalarni, masalan, qishloq dehqonchiliklarini rivojlantirmasak, biz qachongacha bir boshqa davlatdan olib sotib oluvchi bo'lib qolamiz? Qachongacha? O'shaning uchun do'stlarim, azizlarim, Omudaryo hammamizga suv bor, bu Alloh tomonidan berilgan nima, hammamizga yetadi. U agar biz olganimizdan bilan ham, agar Alloh shuni quritaman desa, uni hech kim nima qila olmaydi. Lekin
hamma haq huquq darajasiga ega. Shoqqacha Afg'oniston agar shuni hisobga oladigan bo'lsak, 50-60 yil, 100 yildan beri Afg'oniston shu Amudaryodan umuman foydalanmagan. Bir ba'zi bir mana shu qirg'oq oldi hududlar foydalangan xolos. U ham bir ozgina miqdor unaqa bir daryo qirg'oqlarida joylashgan yerlarda unaqa bir ko'p nima yo'qda. Ko'p yer yo'q sug'orish. Faqat suv bizni oldimizdan o'tib ketib o'tirgan. Hech biz suvdan yaxshi shaklda foydalanmaganmiz. Bir ozgina fursat bo'ldi, mana shuni biz foydalanamiz desak, ba'zi birlar qarshi bo'lyapti. Azizlarim, bu Allohdan so'rash kerak. Alloh inshaalloh bir nima bo'lsa, hammaga ham yetadigan suvni beradi. O'shaning uchun azizlarim, bu yo'lda hech qachon bir-birimizga qarshilik qilmaylik. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik. Biz ham qachongacha qaram bo'laylik. Shuni eslagan holgan holatda inshaalloh suv hech qachon nimasidan kamaymaydi. Albatta suv miqdor darajasida boradi. Qayerga bo'lsa ham Turkmaniston bo'lsin, O'zbekiston bo'lsin, hamma yerga suv albatta miqdor darajasida boradi oldingidek. Biz ozgina suvni olamiz xolos. Bu ham biz uchun nihoyatda zaruratku. Shoqqacha qoram bo'lib keldik. Bizlarni ham o'ylaylar degan umiddamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling azizlarim.